Bunca bu narsa ko'p uchraydi, katta odamlarda ham uchrab turadi. Limfa tugunlarini shib ketib qolishi nima sabab bo'lishi mumkin? Shu limfa tugunlari o'zi nima? Tepadan kelayotgan hujayra orasidagi suyuqlikni o'zidan filtrlab o'tkazib va infeksiyani oldini olish. Demak, bu limfa tugunlaridan yuqorida joylashgan a'zolarda bu qo'ltiq osti limfa tugunlari bo'ladimi, bo'yin sohasi limfa tugunlari bo'ladimi, chov sohasi limfa tugunlari bo'ladimi, mana bularni shishiga sabab ana shu limfa tugunlaridan pastroqda yoki tepparoqda kechayotgan yallig'lanish jarayoni bilan bog'liq. Bu tishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin, bo'yin sohasidagi yallig'lanish limfa tugunining shishlari yosh bolalarda ko'pincha, burun sohasidagi yallig'lanish bilan bog'liq bo'lishi mumkin va bundan tashqari tomoqdagi surunkali yallig'lanish bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Bu holatlarni istisno qilish uchun bu limfa tugunlaridan yuqorida joylashgan qaysi a'zoda yallig'lanish ketyapti? Oddiy tishi qurtlashi ham yoki muzdek suv ichvoradida tomoq og'rimaydi, lekin limfa tuguni birinchi bo'lib shishadi, himoya funksiyasini bajaradi o'zini, ana undan keyin tomoq og'rig'i ham berishi mumkin. Endi davo tartib qanaqa? Hozir ta'kidlab o'tganimizdek, shundan yuqori, ya'ni limfa tugunidan yuqori bo'lgan a'zolarni qaysi bir qismida yallig'lanish ketyapti, shuni istisno qilgan holda va yallig'lanish o'chog'ini bartaraf qilgan holatda davolanish amalga oshiriladi. Tish bo'lsa tishi, tomoq bo'lsa tomoqni, burun bo'lsa burunni. Mana nima uchun, oddiy limfa tugunlarining bo'yindagi shishi nima sababdan, nimaga vujudga kelyapti degan savolga javobi mana mujmalroq bo'lishi, qaysi a'zoda biz yallig'lanish ketayotganimizni bilishimiz kerak. Mana shunga qarab davo rejasi amalga oshiradi, birlamchi va ikkilamchi. Endi to shifokorga borguncha oddiy spirtol kompress yosh bolalarda qo'yib turishingiz mumkin, katta odamda spirtol kompress qo'yish kerak emas, chunki katta odamlarda limfa tugunlarining shishining sabablarining boshqa sabablari ham bor, o'shalarni ham istisno qilib qo'yish kerak va unda spirtol kompress mumkin emas bo'lgan holatlari bor yosh katta odamlarda. Yosh bolalarda bu narsa kamroq holatda uchragani uchun o'sha vaqtinchalik to shifokorga borguncha yarim spirtli kompressni qo'yib turishni tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.